Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Agar sizni ateroskleroz qiynayotgan bo'lsa, quyidagi 3 malhamdan foydalaning. Demak, 1. Yarim choy qoshiq sarimsoq suviga yarim stakan echki sutini qo'shib, har kuni ertalab nahorga ichish kerak. 2. Kuniga 3 mahal 1 choy qoshiqdan sarimsoq yog'ini yoki yarim choy qoshiqdan kukunni qabul qilish tavsiya etiladi. 3. 5 bo'lak sarimsoqni qirg'ichdan chiqarib, tabga ko'ra mayda osh tuzi 500 gram sariyog'ni qo'shib, non yoki kartoshka bilan iste'mol qilish kerak. Ushbu muolaja yurak va o'pka kasalliklariga ham foyda beradi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.